Hammaga salom, obunachilar. Bugun sizlar bilan Alimenikra, do'stlar. Bugun sizlar bilan 3 tami 4 ta modni sinab ko'ramiz. Qiziqarli modlar. Video davomida ko'rasizlaring. Videoni boshlashdan oldin like va obuna bosib qo'yamiz. Qani bo'lmasa bizlar boshlaymiz. Ha, aytgancha, do'stlar, Telegram kanalimda ham yangi modlarni tashlab boryapman. Telegram kanaliga o'tib obuna bo'lib qo'yamiz sizlar. Qo'shilib qo'ysalaring yaxshi bo'ladi. Qachonki 1 obunachiga erishsa, shunda shu Telegram kanalda serverda o'ynaymiz birgalikda. Давай. Qani bo'lmasa biza boshlaymiz. Unda birinchi modimiz, bizada popkalar bor. To'xtab turinglar, mana qilib olaylik. Unda birinchi modimiz popka modi, do'stlar. Mana, do'stlar, orqadan ko'rinishi. Mana bunisi, mana bunisi. Qaytib ochishdi, lekin tushunmadim, do'stlar. Unda keyingi modga, shular, keyingi modimiz bu o'sha mana unaqa qanotlar. Shuni orqaga taqasizlaring, mana. Birdaniga ham zirh, ham orqada qanot turadi. Buni любой chasi bor, mana unaqasi ham bor. Mana unaqasi. Нормально, mana shu ham. Mana olmoslisi bor. Tepadan sakrab va keyingisiga shuni o'tib ketamiz. Va keyingi modga shuni uchib, asta borib shuni tushib. Keyingi mod. Do'stlar, keyingi modni ko'rsatishimdan oldin bu qanaqa modni topishga harakat qiling. Nimalar bor, menga qarab topishga harakat qilinglar. Bu aynan o'sha. Mana qurbaqa deylik, to'g'rimi? Qurbaqa, keyin mana unaqa bular ham, mana unaqa, короче. Mana shunaqa, короче, hammasini paydo qildik, to'g'rimi? Endi vaqt to'xtatamiz. Joyida. Bosib tursinlar, qarang, mana do'stlar, qurbaqa ham qotib qoldi. Yana shuni vaqtni ishga tushiraversalar ham bo'ladi. Ishga tushiraversalar ham bo'ladi. Ko'rasizlar, yaxshi. Va keyingi mod, kerak bo'ladigan mod samolyot modini mana shu yerga qo'yib ko'ramiz. Mana birinchi vertolyot. Vertolyot shuni qo'yamiz. Mana do'stlar, yo'q, uchib tepaga qarab uchsang tepaga uchar, pastga qarasalar pastga uchar. Mana undan keyingisi mana raketa. Keyingisi raketasi, mana bu raketada uchamiz. U qishloq. Oho, qishloqni oldiga qo'ndik. Normal qishloq. Yo, do'stlar, mana shunaqa qishloq kim topgan? Juda katta ekan-a. Judalar. Mana shu qishloqda ko'rsataman. Keyingi mod mana yashil, ko'k, ko'k yana, qizili, yana ko'k. Har xil ranglari bor, do'stlar, mana. Shuncha rang, do'stlar, sizlarga. O'zbekiston bayrog'iga ham o'xshab ketadi mana bu, do'stlar. Va keyingisi. Buni ham har xillari bor. Mana har xili bor buni ham. Bu samolyotda ham. Asta uchib tushib ketamiz. Mana undan keyingisi mana. Bu oddiy vertolyot. Dengizga shuni tushamiz, do'stlar, dengiz kerak hozircha bizga. Shuni tushamiz. Hozir, do'stlar. To'xta, undan oldingisi mana raketa chestida tezkor samolyot. Buni ko'p kino, harbiy aynolarda ko'rgan bo'lsalaring kerak. Keyingisi mana suvda suzadigan. Birinchi suvdasini harakatlantirib olamiz va tepaga uchib ketamiz. Sizlar bilan Ali Minecraft va video.